Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 8-mart, yakshanba, 2026-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Sho'rtqicha nechi pul ekan bu sho'rtqichangiz? Bir xilmi uchalasi narxi? Bular расцветка ekan. 5, 6, 7. 5 yosh, 6 yosh, 7 yoshga размер ekan. 8000 so'm ekan narxi. 5 xil расцветка si bor. 15 xil расцветка bor deyishyapti, lekin bu yerda ko'rinmayapti 15 xil расцветка. Qaysi qopda? Mana shundan yana sheriklari borda, 15 xil расцветка si bor. Ko'rdingizmi? Xo'p, shu ekanda mana shu. Donaga ham sotyapsizmi yo faqat пачка mi? Yo'q, пачка. Пачка sotasan, nomeringiz nechi? 33. 33lik 477 477 90 90 00. 00 ga telefon qilasizlar mana shu nima kerak sizda mana shu ishtoncha, sho'rtkicha. Material nima dedingiz? HB. HB ekan materiali. HB polyester. Polyester, o'sha HB polyester. Endi keling. Buni mana shimlardan.